Sizdeki fakat sandal değil. Oğlum ya sandal değilmez ben. Ne değil, bir şahsı geçme. Yürüş bir kısa, bir kısa. Joy, aksiyaga qo'yilish mumkin emas, daraxt orasidan qurilish mumkin emas. Lekin nima uchun bular bunday qilyapti? So'nggi yillarda prezident tomonidan ekologiya muhitini yaxshilash, ko'kalamzorlashtirish ishlarini olib borish, daraxt ekish va ektirish targ'ibotlarini yanada kuchaytirish bo'yicha bir qator topshiriqlar berib kelinmoqda. Biroq shunga qaramay Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Yangiobod MFI hududidagi mevazor bog'ni tuman hokimligi hamda auksion asosida sotib olgan fuqarolar tomonidan payxon qilinmoqda. Ana o kadar ki, ana nadireyim şimdi.
şunday deb aytdi. Nodira, nima edi? Bilmasam endi o'z og'zi bilan aytdim ikkovim. Ha. Aniq spot qilib bera olasizmi? Men ko'rganim yo'q, bilmayman. Ana shu og'iz minib aytdi lekin. Xudo qirdi, men shu yerdan mavda qilib telefonam yo'q edi. Bir oddiy bunda bu bag'irma, munavda telefon yozib ola olmadim. Men shu yerda qurman. Ama endi shu joyiga javob bersangiz bo'ldi, xola. Pul berganman deydi. Uncha-muncha pul berganman deydi. Ha, bo'ldi, spot qilib bersangiz bo'ldi. Bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Biz sizga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Biz G'uzor tumani Yangabod qishlog'ida turamiz. Mana shu 15-20 yildan beri mana shu musurxonani tozalab katta bog' yaratgandik. Lekin boshqa bir shaxs tomonidan mana shu bog' atayin yer auksionga qo'yilib, boshqalar bilan til biriktirib, auksionga qo'yilib sotilib ketgan. Daraxt bor joy auksionga qo'yilish mumkin emas, daraxt orasidan qurilish mumkin emas. Lekin nima uchun bular bunday qilyapti? Biz sizga murojaat qilishdan boshqa ilojimiz qolmadi. Bu yerga 100ga yaqin mevali va manzarali daraxtlar mavjud. Hammalari hosilga kirib qolgan, lekin bu yerda qurilish to'xtatishmayapti. Tuman mutasaddilarga murojaat qildik, hokimimizga murojaat qilib bordik, bizni qabul qilib murojaatimiz eshitdi, lekin amaliy yordam bo'lmayapti. Mana to'kilgan shag'allari, toshlari bor. Prokuraturaga bordik, prokuratura bizdan hujjat so'radi. Hujjatimiz bo'lmasa ham, bu yer davlat mulki, davlat yeri-ku. Daraxt bor joyda, bog' joyda qana qilib auksionga qo'yilish mumkin? Biz mana shu auksionni qayta o'rganib chiqishni so'raymiz. Biz bu auksionni noqonuniy deb hisoblaymiz. Viloyat ekologiya boshlig'i kelib o'rganib ketishdi. Katta rahmat. Ular ham bizga tayinlab o'rgatishdi. Tabel masalasi bor, yo'l masalasi bor, ichimlik suvi masalasi bor. Qanaqa qilib bu yerga daraxtlar orasidan qurilish mumkin? Iltimos yordam beringizlar. Biz joyga chopdik, yugurdik, lekin amaliy yordam bo'lmayapti. Tuman ichki ishlar bo'limiga ham bordik, arizamizni olishmadi. Qaytarib yuborishdi. Nahotki boshqa ko'p joylar bor, foydalanmaydigan quruq joylar bor, lekin atayin bizga qasd qilib mana shu yerda auksionga qo'ydirib, sotib noqonuniy sotib olib qurilish qilmoqchi. Bu yerdagi mahalla raislari ham, boshqalar ham kelib, bularni qurilishini to'xtatishmayapti, bularga gapirishmayapti ham. Tuman mutasaddilarga necha marta borishdik, lekin amaliy chora ko'rilishmayapti. Sizga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Biz o'zimiz ekkan, o'zimiz parvarish qilgan daraxtlarimizni o'zimiz himoya qilishni xohlaymiz. O'zimiz yanada ham yashil qilib, yanada bog' yaratishni xohlaymiz. Nahotki bizda mehnatimiz, insoniylik qadr-qimmatini o'rni yo'q bo'lsa. Mahalla raisi ham bizga tushuntirishdi, biz bu yerda ko'rsatmagandik, biz bu yerda bu hujjatda bu yerda ko'rsatilmagan, menga boshqa joyda ko'rsatib imzo qo'ydirgan deb bizga ham tushuntirishdi. Lekin hech qaysi bu shaxsga kelib, bu yerga qurilish mumkin emas, daraxt bor joyga umuman mumkin emas deb gapirishmayapti ham, tushuntirishmayapti ham. Shuncha siz farmon beryapsiz, daraxt ekilsin, yashil zona bo'lsin deyapsiz, lekin tuman mutasaddilari bu farmonga e'tibor ham berishmayapti, bu farmonni ko'rib ham chiqishmayapti. Hamma joyga murojaat qildik, lekin murojaatimizga umuman amaliy chora yordam berishmayapti. Bu yer tashlandiq chiqindixona, inson sog'lig'iga umuman zarari bor joy edi, lekin mana shu tayyor bo'lgandan keyin, chiroyli ko'zga ko'ringandan keyin bu yerga qurilish ishlarini olib borishmoqchi. Biz mana shu yerda qurilish to'xtashini, auksionni noqonuniy deb topishlarini sizlardan so'raymiz. Bu yerga qurilish bo'lmasin, yana daraxt ekish niyatimiz bor, yam yashil qilish niyatimiz bor. Mana qurilishni boshlab yuborishgan bular. Hech kim bularga hech narsa demayapti ham. Ko'rib turganingizdek, murojaatchimizning noqonuniy qurilishni boshlayotgan tadbirkor va buning boshida turgan mutasaddi rahbarlardan norizo bo'lib, katta mashaqqat bilan yaratgan bog'idagi 15 yillik mevali daraxtlarning qo'porib tashlanishidan qattiq qayg'urmoqda. Biz mutasaddilardan vaziyatni o'rganib, fuqaroning masalasi adolatli hal etilishini so'rab qolamiz.